Assalomu alaykum hurmatli YouTube kanali obunachilari. Qo'qondagi qurilish texnikalar do'konimizga beton va mishalkalarimizdan yetib kelgan. Bugungi video obzorimizda заводской beton mishalkalarimiz haqida qisqacha ma'lumot berib aytib ketamiz. Beton mishalkalarimiz eng kichkinalari 180 litrligi, 200 litrligi va 220 litrliklarni bu obzorimizda ko'rsatamiz. Kimga qanaqasidan kerak bo'lsa, zakaz beraverasizlar. Bu mishalkalarimiz заводской Xitoyda ishlab chiqarilgan. Ichida aylantirib beradigan barabarlari 2 talik bo'ladi. Ko'pchilik akalarimiz so'ragan, bu yerda shesternasi bo'ladi. Harakatga keltirib bergan shesternasi plastmassaligimi deydi. Yo'q, bu temirlik shesterna bo'ladi. Bu заводской original mishalka. Motorlari kichkina 180 litrliklarning motori 800 watt bo'ladi. Kattalarniki esa 1000 wattdan bo'ladi. Mana motorlari, o'chirib qo'ygan kulchatorlari mana shu holatda o'zi qobiqlariga o'ralgan bo'ladi. Bemalol ishlatganlaringda suv chachirasa, motor kuyib qolayotgan holat kuzatilmaydi. Xo'p, pastda profillari ham o'ta qalin. O'tgan safargilarga o'xshab ingichka metalldan ishlangan emas. Mana profillari ham o'ta qalin holatda ishlangan. Narxlariga kelgan bo'lsak, 2 million 700 ming so'mga 180 litrligini qilib beramiz. 6 oy garantiyasi bilan 200 litrligini esa 3 million so'm qilib beramiz. Kimga kerak bo'lsa do'konimizga kelaverasizlar. 220 litrligini esa 3 million 200 ming so'mdan qilib beramiz optim narxlarda. Bundan tashqari 240 litrligidan ham bor. Do'konimizga kelib xarid qilaverasizlar. Manzilimiz Qo'qon shahar, Navoiy massiv, Malina svetofor yonida joylashgan qurilish texnikalari va svarka apparatlar do'koni bo'ladi. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Videomiz yoqqan bo'lsa, bittadan like bosib qo'yaverasizlar.